Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli obunachilar. Ko'pchilik talabiga binoan videolar qo'ying, Shuhrat aka. Videolaringiz kamayib ketyapti deganlaringiz uchun qisqacha video olyapmiz. Mana shu endi jo'jalarimiz. Bular jo'jami? Endi katta bo'lib qoldi. To'raylik mana shular mana. Kerakli, qaraylik. Bronza 7-8 bular. 4 oy oldin olgandim, sotib olgandim 150 ming so'mdan. Donasini mana shunchalik katta bo'lib ketdi. U kamera shoqsa qaraydi. Ana jaydarlar ham bor mana shu jaydari. Qolganlari bir katta-katta yiriklari, bular hammasi bronza 7-8. Bu videolarimni ko'rgansizlar, endi ularni boqish oson. Faqat qo'rqmaslik kerak, ko'paydi deb, lekin o'sha bitta qo'chqor deymini yildi mana shular hammasi. 30 yaqin mana shular. Biroq yer dalasi bor. Cho'ylar bo'lsa, boqish oson. Chunki o'tolarlar o'sha chigirtkalar har xil oziqalarni yeb katta bo'ladi-da. Podada bo'lib yuraveradi ular, qochmaydi izidan. O'rganib qolgan. Qayerga borsangiz bo'laveradi. Qayerga patlar mana bug'da yutib qo'yamiz. Bug'da. Buni hayron, qanaqa bug'da edi. Yirgilini ko'ryapsizlar, mana chelak, 10 litrlik chelak. Yer gigant bular, gigant. Ketdik. Qani, olg'a askarlar. Bularni endi xudo xolasa makonlarni olib qolib, qumini olib ko'paytirmoqchimiz. Mana iloji bo'lsa, agar xo'rozlar katta bo'lib ketsa, urug'lantirishdi. O'sha qora indiklarga xo'rozlarni qo'shib, chatishtirib ko'paytiramiz. Mana har xil chigirtkalarni topib olib yeyveramiz. Bular bronza 7-8 lar juda odamga o'rgangan. Ana shunaqa yangiliklar aziz do'stlar. Hozircha yana bitta biznesimizni boshlaymiz. Xudo xolasa yaqin kunlarda videolar chiqadi. Kuzatish davom etinglar. Kimga videolar qiziq bo'lsa, obuna bo'lib qo'yinglar aziz do'stlar. Parandachilik yo'nalishida uy sharoitida daromad topishda videolar qilib boramiz.